sport yangiliklari qisqa satrlarda. Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Shahram G'iyosov Toshkentda muxlislarga masterclass o'tkazdi. 21-sentyabr kuni Rio Olimpiada sovrindori, Osiyo va jahon chempioni g'olibi, professional boksda mag'lubiyatsiz odimlayotgan bokschimiz Shahram G'iyosov Toshkentda yuzlab muxlislar ishtirokida o'ziga xos masterclass o'tkazdi. Masterclass davomida muxlislar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olishdi. Shahram G'iyosov boksdagi muvaffaqiyatlari, bolalik davri, boshidan kechirgan qiyinchiliklari haqida gapirib berdi. Muxlislar uchun eng qiziqarlisi esa albatta Shahram o'zining mashg'ulot jarayonida bajaradigan mashqlarni ko'rsatishi bo'ldi. Shahram Rossiyaning Yekaterinburg shahri mezbonlik qilayotgan boks bo'yicha jahon chempionati haqida gapirarkan, bokschilarimizning ishtirokini yuqori baholadi va bugungi kunda o'zbek boks maktabi dunyoda birinchi ekanini ta'kidlab o'tdi.